dünyada en toza sözünü kıdırıp onamning dardiga şifo soradım. Yüzümden gözümün yaşını sidirip onamning dardiga şifo soradım. Tiz çöktüm en avval yolg'iz Xudoga. Dard bergan qodirdir o'zi davoga. Yolvordim ham yana momo havoga, onamning dardiga shifo so'radim. Irmoqlar iltijo bo'lib oqingiz, turnalar boshida qanot qotingiz. Azoblar, og'riqlar meni chaqingiz, onamning dardiga shifo so'radim. Oppoq sochlarida poklik jamoli, joni chirqirar u tilida boli. To'rt farzand qoshida biz qaddi doli, onamning dardiga shifo so'radi. Tangriga yaqinsiz oyu yulduzlar, har bemor erta tong shifosini izlar. Bo'g'zimda qalbimda nolayu bo'zlar, onamning dardiga shifo so'radim. Bulbullar bir nafas gulni unuting, dunyoda bor gulni tangriga tuting. Zaminga jo'r bo'ling, dodiga yeting, onamning mehribonimning dardiga shifo so'radim.